Hozir yosh o'limlarning ko'payib ketib qolganiga o'zimningmi baldurlab ketib qolishimdan bek qo'rqaman. Chunki har bir qitim doktorxonada yotgan vaqtimda har bir yangidan qo'shilgan og'riqlarni o'ylasam, yuraklarim pishilinib ketadi. Ah, men tex amli 33 yoshga kirgandim-g'u, tex hayotningki 9 gulining biri ichilmagan tug'u deb ketaman. Shundoq bo'lsa-mu, bu hayotga talpinmay amalim yo'q. Bu yil shunchalik g'ayrat qilgan bo'lsam, yana больница ga kirib qoldim. Ularning esida bormiki, oldingi yili naq 6 oy o'rnim tutib yetib qolgan edim. Endi qayta qo'zg'almasmiki deb ekanman. Hayot bu yil qitim bek tatliq bilinib ketdi. Necha qitimlab davolanish qilgan bo'lsam, yana qayta qo'zg'aldi. Shunga barcha umoq go'zallarimga deydiganim, hargiz kunlikda og'riqni tilab kelmanglar. Eng yaxshisi dastlabki qo'zg'algan vaqtinglarda oldin ilib turqin doktorxonaga berib davolanishni unutib qolmanglar. Garchi og'rib doktorxonaga yetib qolgan bo'lsam, sizlar uchun qurgan daris to'plarim hech qachonlikda uzilib qolmadi. Garchi o'zim 14 yil doktorxonada ishlab iste'fo berayotgan bo'lsam, nurg'un ayollar kasalliklardan qiynalayotgan, doktorxonaga berish imkoniyati yo'q, iqtisod jihatdan davolanayotgan go'zallarimizga daris to'pini qurib, ayollar sog'lomligi nimalarga diqqat qilamiz, qanday qilgan vaqtimizda ayollar kasalliklardan yiroq turamiz. Mana mush to'g'riliq darslarimni vaqti-vaqtida so'zlab mengyapman. Daris to'pimda yo'q go'zallarim boshbati undar numarim bor yoki ayrim qonga undar numaringlarni qoldirib qo'yinglar. Mayli, men qanchalik yashay sizlar uchun bir kishilik bo'lsimi to'pamni qo'sha olsam, men buningga shunchalik xush. Shunga mush filmimga yurak yulduzlarni berib, g'ayrat qiling Madina muallim degan xo'p belgilaringlarni avat etib, meni qo'shib olishni unutib qolmanglar. Daris to'pim kirish orqali haqsiz mahsulotlarimizni ishlatalasizlar, haqsiz mahsulotlarimizga erisha olasizlar. Shunga har qaysi ayollar jihatdan qiynayotgan do'stlarimizni, teri jihatdan qiynayotgan do'stlarimizni ayrim qanda saqlayman. Haqiqiy daris anglag'isi va sovg'atlikqa erishgisi va manga nemishqa sovg'at bermaysiz degan do'stlar, sizlar nemishqa daris to'pimga kirmaysizlar? Unda bo'lsa ish qo'shib belgisini beshilayotgandan keyin ayrim xonga aloqa numaringlarni qoldirib qo'yinglar. Manga madadlaringlar yer bo'lsin, g'ayrat qil deb yozib qo'yinglar.